Assalomu alaykum hammamaga. Bugun men Andijon viloyati Jalaqut tumani Pabedaga keldim. Mahalla Qilichmozor mahalla fuqarolar yig'ini deyiladi. Qilichmozor masjidi, ya'ni qurilayotgan masjidi. Bu yerda Qutayba ibn Muslimni ziyoratgohi ham bor bu yerda. Agar bilsanglar, juda katta masjid qurilyapti. Xudo xolasa va aylanib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu katta zidaniyani ichidaman men qoq o'rtasida. Bu yerda endi katta gumbaz bo'lsa kerak. Mana bu yer 2 etaj, bu tagida podvol ham bor. 3 etaj o'zi. 3 etaj ekan. Aylanib. Bu katta zidaniya. Bu esa yangi yo'l, bu boshomolga, ya'ni Buyuk Ipak yo'liga chiqib ketar shu yo'l. Bu yoq qabriston eski. Bu shu mana katta zidaniyaning ichi. Bu chiqarish yonbosh taraf ekan. Mana hamma yo'qlar stroyka bo'lyapti. Prosesda sekin-sekin ketyapti. Bu tashqi ko'rinishi, mana yonbosh tarafdan. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Gap. Shu ko'rinishda bo'lar ekan. Bu yer masjid o'zini xonasi ekan. Bu yer muzey bo'lar ekan. Mana tahoratxona u burchida ayollar namozxonasi. Bu Qutayba ibn Muslim ziyoratgohi bo'ladi, xudo xolasa. Ko'pchilik mana shu yerga kelib ziyorat qilib, osh-bosh yeb, qurbonlik qilib ketishadi. Adelishni ishlar ketyapti ekan. Bu yer sokulni etaj deyiladi ruschasi, bu yer podval. Bu yer juda katta ekan. Bu tashqaridan ko'rinishi. Hali yana gumbazlar, bashnalari qurilsa, minoralar bo'lar ekan, ikkita 30 metrdan oshib bo'lar ekan. Gumbazi balandligi 17 metr. Balandligi 17 metr bo'lar ekan. Umuman baland bo'lib ketar ekan-da. Aylanasi 60 metr. Hozir uzi mana u to'r yo'ldan kelayotganda uzi ko'rinyapti. Mana o'zi mana zidaniya. Aylanasi 60 metr, diametri 19 metr. Ha, rahmat, sog' bo'linglar. Ana bu yonboshdan ko'rinishi, minoralari bitib bo'lsa, gumbazlari ko'tarilib bo'lsa juda chiroyli bo'ladi.